Şah Ramazan unda istijabatu duo bor. Ramazonda ijobatlik duo bor ekan. Dozaqdan ozod bo'lish bor. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinyapti. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam aytayaptilar: "Inna lillahi utaqa'u fi kulli yawmin va laylah li kulli 'abdin minhum da'watun mustajaba." Ramaz Alloh taoloning deyapti. Har bir kecha va kunduz uchun dozaqdan ozod qiladigan qullari bor. Parvardigor olamning marhamati shunday buyukki, siz yashaydigan har bir kecha kunduzda dozaqdan ozod qiladigan qullari bor deyapti. O'sha qullar dozaqdan ozod bo'lishi bilan o'zlaridan avtomatik tarzda deymiz endi biz tushunarli bo'lish uchun bir darajani topadilar. Dozaqdan ozod bo'lib bir darajani topadilar. Nima desa Alloh taolo ularni duosini ijobat qiladigan qilib qo'yar ekan. Dozaqdan ozod bo'lgan qullarning duosi ijobat bo'lar ekan. Bu ham Ramazon-i Karimning demak